Alo. Furqat, anu kattaxonaga joy qildirgin, tushundingmi? Ha, hammasiga joy qildir. Bemalol, cho'chima. Qo'rqma, men gap beryapman-ku. Choyxonami, choyxona? Choyxonada mazza qilib o'tirish kerak, tushundingmi? Tushundingmi? Davronga aytgin, gap pulini vaqtida bersin. Oldingiga o'xshab cho'zib o'tirmasin. Bo'pti. Ertaga xudo xolisa, vog'li-vog'li kech qolmasdan borlaring. Bo'pti. Ha, Momintoy. Ey, assalomu alaykum. Hormasinlar. Keling, keling. Oo. Abror aka, yaxshimisiz? Zo'rku. Ha, shunday. Ha, Abror aka, yana choyxonami? Ha, endi bilasiz-ku. Kunda kunora biz o'tirib turamiz. Yon boshlashib, gaplashib, haligidan. Ha. Yuring, sizni ham olib ketay. Hech bir ulfatga qo'shilaman demaysiz-a? Qo'shilib ham turish kerak-da odam degan. Shu men ham ulfatchilikka ketayotgandim. Yo'q, e? Meni ham o'z ulfatlarim bor, Abror aka. Oo. Ha, yomonsiz, Mo'minjon. Shunga ekanda ham mashinani to'ldirib olib, toychoni qiynab. Yuring men bilan. Ulfatlarim bilan tanishtirib kelaman. Qandoq bo'larkin? Qanday bo'ladi, o'tiring. Bo'lmasa uyga kirib shuna kiyimimni almashtirib chiqay. Shart emas kiyim almashtirish. Bir kisim ovalishim kerak. Abror aka, to'xtang. Hozir Mo'minjon, tez chiqaman. Obbo Mo'minjoni, bugun ulfatchilik tabiat qo'ynida ekanda. Aka namoz maqtub qopti. Shunda o'qib olaymaylimi? Thank you.
Mo'minjon. Labbay. Qayoqqa olib kelyapsiz o'zi? Ulfachilikka-da. Ana yetib ham keldik. Ha, yaxshi misiz? Valiki nasılsınız? Yaxshi misan? Sen yaxshi misan? Qalaysan? Buni yaxshi yuribdimi? Valiki nasılsın? Sen yaxshi yuribsanmi? Ha, baholaring qalay? Maktabga boryapsanmi? Sen yaxshi. Qani? Kelinglar bu yoqqa. Mana bu senga. Mana bu senga. Ola qol. Hozir. Ha, hozir. Hozir. Kuriler, bu yukarıda. Ha, yoqda mı? Ketdik. Bana bunu avasın. Abror aka. Avvalroq to'g'risini aytmaganim uchun uzr. Meni ulfatlarim mana shular. Mo'minjon. Ha? Kechirim so'rash hojati yo'q. Lekin bir savol tug'ildi. Nimaga shu ishkalatni pulini berib qo'ya qolmaysiz ularga? Ular o'zlariga kerakli narsalarni olgan bo'lardilar. Ha. Hozir. İçini açıp koruyun. Açın, açın. İyi. Demek ki şu iskeletini örneğe şu pulunu berip koyasayız bu miydi mi koliga? Abror aka, men shokoladni yaxshi ko'raman. Alloh taolo o'zingiz suygan narsadan nafaqa qilmaguningizcha hargiz yaxshilikka erisha olmassiz degan. Faqrni ham bizni yegimiz kelgan narsadan yegisi keladi aka. Bilasizmi? Oxiratni amallari zarralar bilan qiyoslanadi. Alloh taolo Zalzala surasini 7-8 oyatlarda shunday marhamat qiladi. Biz kim zarra og'irligida yaxshilik qilsa ham ko'radi va kim zarra og'irligida yomonlik qilsa ham ko'radi. Shuning uchun qurbim yetgancha shunday ishlar qilib turaman, Abror aka.
Abror aka. Ha, Abror aka. Yetib keldik aka. Ha, tushing. Keldikmi? Ha, keldik. Qani, uyga kiramiz, marhamat. Rahmat. Men choy ichamiz aka. Chiqa qolay. Albatta ichamiz. Xo'p. Abror aka. Abror aka. Ha, Abror aka. Yo'l bo'lsin. Qayerga endi? E, Mo'minjon, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Ulfatchilikka? Ha, kecha meni ulfatlaringiz bilan tanishtirdingiz. Endi navbat bizniki. Bizni ulfatlar bilan ham bir tanishib keling. Yuring. Yo'q, aka, bilasiz-ku. Ulfatchilikka xushim yo'q. Rahmat. Kecha gapirganingizda xo'p dedim-a? Yuring. Yuring, aylantirib kelaman. Mayli. Bo'la qoling. Qani? O'tirib oling. Rahmat. Obba Mo'minjon ey. Ana. Salom bolalar. Salom bolalar. Mana men sizlarga shokoladlar olib keldim. Mana. Mana bunisi senga. Mana bunisi senga. Ana. Mana. Mana bunisi senga. Olaqo. Olaqo bolajonim. Amaka. Shirin qiz. Amaka. Ha, bolam. Senga yana biror narsa kerakmi? Yo'q, menga hech narsa kerak emas. Allohning huzuriga borganda sizga rahmat aytish uchun yuzingizni yaxshilab eslab qolmoqchi edim. Meni eslab qolgin, bolam. Meni otim Abror. Katta yigit bugun. Hali ko'p kelaman, xo'pmi? Endi o'rtoq bo'lamiz. Baraka top. Mo'minjon, bilasizmi? Men hayotimda boylik to'pladim. Ko'paytirdim. To'ymadim. Ko'nglim tusagan joyda ulfatlarim bilan dam oldim. Kayf safo qildim. Lekin shularning hammasini kayfi bugungi baxtiyorligim oldida hech gap emasligini his qildim. Siz meni ko'zimni ochdingiz, Mo'minjon. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin, Abror aka.
Mo'minjon, sizga katta rahmat. Baraka toping. Sog' bo'ling aka. Tani joni sog' bo'lsin. Qani ketdik endi Ulfat. Ketamiz. Haydang. Suygan narsalaringizdan ehson qilmaguningizcha sira yaxshilikka, jannatga erisha olmaysizlar. Nimaniki ehson qilsangiz, albatta Alloh uni biluvchidir. Oli Imron surasi 92-oyat.